Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qizim, mana shu uylaringiz bitib qolsa nima qilasiz? Men xursand bo'lardim. Biz Alloh uchun qilamiz. Shunda bir yetimsiz, muhtoj yoki mehrga muhtoj qizlarimiz uysiz, muhtojlikdan ko'z yoshlari to'kilmasin. Kelinglar shu videoni Alloh uchun tarqataylik. Alloh uchun vaqtimiz oz, umrimiz oz. Shu umr davomida shularni ham bir uyga qutlaylik. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Hurmatli bizni ko'rib turgan yaxshi insonlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Ertaga qiyomat kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan birga turishlikni Alloh barchalarga nasib qilgan bo'lsin. Hurmatli jamoatlar, yana bir bor sizlarga sadaqa-i joriyani e'lon qilmoqchimiz. Mana shu qizlarni, ya'ni mana shu rayonani uyini bitirishlikka yordam so'ramoqchimiz. Albatta, bu joyda yaxshi inson tarafidan berilgan buni mana shuni o'zini buvasi, onasi, ayol kishi bo'lsa ham mana shu yerdagi mana bu betonlarni o'zlari qurgan, quygan. Bunday aytganda o'zlari mehnat qilib quygan ayol kishi boshi bilan. Hurmatli jamoatlar, qolganiga bilasizlar, hamma yo'q mablag'ga kelib taqalganligi uchun. Hurmatli jamoat, videomizni ko'rayotgan bo'lsangiz, avvalambor Alloh uchun shu videoni tarqatishingizni iltimos qilamiz. Siz sababli qaysidir inson yaxshilik qilib qolishlikka sababchi bo'lasiz. Keling, mana shu mehrga muhtoj qizaloqlarimizni uy bitib qolishlikka befarq bo'lmaysizlar degan umiddaman. Kimdir mana shu yerga g'ishini olib beradimi, ustasini ko'taradimi, yo tomini yopib beradimi, nimadan bo'lsa ham agarda shu bolalar uchun yordam bermoqchi bo'lsanglar, 0996 704 79 74 79 da WhatsApplarimiz bor yoki 557 bilan 050606 telefon nomerida telefon qilsanglar bo'ladi. Hurmatli jamoatlar, yana bir bor aytaman. Alloh uchun shu videomizni tarqatib qo'ysanglar. Kelinglar, sizlar sababli Ar-ru'ya soliha, rost tushlar. Vahiyni kelishlikdan avval sodir bo'lgan alomatlardan, vahiyning birinchi alomatlaridan bu ar-ru'ya soliha, rost chin tushlar. Oysha roziyallohu anha aytadilar, Alloh taolo Muhammad alayhisalomga karomatni va u zot sababli insoniyatga rahmatni xohlagan vaqtida payg'ambarimizga berilgan birinchi narsa bu rost tushlar edi. U zot tushida nimani ko'rsa, kunduzi xuddi tushida ko'rgandek sodir bo'lar edi. Ba'zida Alloh taolo bandasini ikrom qilib, solih tushlarni berib qo'yadi. Ya'ni kechqurun ko'rgan narsasi o'ngida sodir bo'ladigan bo'ladi. Bunaqa tushni tafsir qilishning hojati yo'q. Kecha ko'rganingiz tushingizda bugun shunday sodir bo'lib turibdi. Agar Alloh taolo bir bandaga bir narsani bildirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bildirib qo'yadi. Yoki biror bir narsadan ogohlantirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bir bu narsani alomatini berib qo'yadi. Demak, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, unga solih tushlarni beradi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Agar kimda-kim 14 kunlik umra ziyoratlariga borish niyat qilgan bo'lsa yoki yaqinlariga bormoqchi bo'lsa, bemalol ekranlarda ko'rib turgan raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xohlasa, operatorlarimiz sizlarga batafsil ma'lumotlarni beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Ato ibn Yasordan Ar-ru'ya salihatu yaraha ar-rajulu salihu aw tura lahu juz'un min sittatin va 40 juz'an minan nubuwati. Hozir nubuvatdan, payg'ambarlikdan hech narsa qolmagan. Ammo rost tushlar, ar-ru'ya soliha bor. Rasululloh aytadilar, solih kishi ko'radigan yoki unga ko'rsatiladigan rost tush
nubuvvatning 46'dan bir kısmıdır. Tush ba'zida birodarlar bashorat bo'ladi, xursandchilikni olib keladigan. Tush ba'zida ogohlantirishlik bo'ladi, bir musibatda kelishigidan avval. Payg'ambarimiz ko'rgan tushlarini aytib berardi Hadicha onamizga. Hadicha onamiz payg'ambarimizning ko'ngliga taskin berardi. Bu ar-ru'ya soliha muddati 6 oy davom etdi. Vahiy kelishligidan avvalgi 6 oyda payg'ambarimiz nima tush ko'rsa, kunduzi shunday sodir bo'lar edi. Endi ayol kishi mana shu tushingizni ham yaxshilik bilan ta'bir qilib bersa yaxshida. Yaxshi tush ko'rsanglar, solih odamlarga aytinglar deyiladi. Yomon tush ko'rsanglar, hech kimga aytmanglar. Nima qilib qo'yinglar? Tushingizni suvga aytdi deyapti. Chap tomonidagi 3 marta tupurib qo'yinglar. Mana rivoyatlarda keltiriladi. Kunlarning birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tush ko'rdilar. Tushida uyini shiftidan bitta yog'och olindida ana shu ochilib qolgan joydan kumushdan bo'lgan narvon tushirildi. So'ngra ikki kishi uyiga ana shu narvondan tushdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam tushida baqirib ovoz chiqarib yordam so'ramoqchi bo'ldi, ammo tili ishlamadi. Ana shu tushgan ikkita odamdan bittasi payg'ambarimizning yonboshiga, bittasi yoniga kelib o'tirdi. Ulardan biri yonboshiga kelib o'tirgani qo'lini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ichiga kirgizib, ikkita tomirini uzdi. Keyin yana ham kirgizib qo'lini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qalbini, yuragini chiqardi. Rasululloh uni qo'lini sovuqligini his qildi. Payg'ambar aleyhissalomning yuragini chiqarib, qalbini chiqarib, o'zini kaftiga qo'yib, "Ha, bu solih kishining qalbi" dedi. Qalbni tozaladi, yuvdi, so'ngra qalbni o'z joyiga kiritib, ikki tomirni qaytarib o'rnashtirib qo'ydi. So'ngra u ikkisi yuqoriga ko'tarildi, narvon ham ko'tarildi, shift o'zini holiga keldi. Bu payg'ambar aleyhissalomning ko'rgan tushi. Alloh taologa inson qanchalik qattiq bog'lanar ekan, qalbi shunchalik potlanadi. Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga alohida bir inoyat ko'rsatdi. Chunki Qur'onda Alloh taolo vostona tukali nafsi dedi. Mana Musa alayhisalomga, umuman payg'ambarlarga va men seni o'zimga payg'ambarlik uchun tanladim dedi. Boshqa oyatda fa innaka bi'ayunina zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizdadirsiz dedi. Ya'ni biz o'zimiz qarab turibmiz sizga degani. Alloh taoloning payg'ambarimizga bo'lgan xos inoyati bo'ldi. Bu rost tushlar ulamolar tomonidan irhosot deyiladi. Ya'ni payg'ambarlik kelishiga, payg'ambarlikni, vahiyni qabul qilib olishligiga payg'ambarimiz uchun tayyorgarlik edi. Agar mu'min Allohga haqiqiy qalbi bilan bog'lansa, chin qalbi bilan qattiq bog'lansa, Alloh bu bandani qalbini poklaydi. Nimadan poklaydi? Qalbiy kasalliklardan. Gina, hasad, hirs, kibr. Inson nimaga bir odamga hasad qiladi? Nimaga odamlarda oldida kibr qiladi? Chunki bu odamning qalbi kasal bo'ladi. Agar insonning qalbi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, bunday narsalar uni qalbida bo'lmaydi. Birodarlar, sarmoya degan so'z bor. Qo'lingizdagi dasmoya, sarmoya. Inson bolasiga berilgan eng katta sarmoya nima? Pokiza qalb. Bir insonning qalbi pokiza bo'lsa, zo'r sarmoyasi. Bu qalb bilan zo'r hayot kechirsa bo'ladi. Oxiratni diyorini sotib olsa bo'ladi bu sarmoya bilan. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Alloha biqalbin salim. U kunda deydi Alloh taolo. Qaysi kunda? Na mol davlat va na bola chaqa foyda bermas. Magar nima foyda beradi? Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilargagina mana shu toza dillari foyda beradi. Haqiqiy foyda ko'rish qiyomat kunida bo'ladi. Haqiqiy ziyon ko'rishlik qiyomat kunida bo'ladi. Qiyomat kunidagi haqiqiy foyda kimga tegar ekan? Pokiza qalb egasiga. Alloh taolo qalblarimizni poklasin. Uning uchun Alloh taologa qattiqroq bog'lanaylik birodarlar. Banda Allohga iqbol qilar ekan, Alloh azza va jalla uni qalbini poklaydi. Payg'ambarimizga mana shu poklanishlik, poklashlik
mujassad, moddiy ko'rinishda sodir bo'ldi. Mana rivoyatlarda bor eshitgansizlar, Rasululloh 4 yashar paytida Banu Sa'd qabilasida yurgan davrida ikkita farishta kelib, ko'hrigini yorib, ichidagi shaytonning ulushi bo'lgan qora alaqani chiqarib tashlashgan edi. Innama yuridullohu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti va yutohhirakum tathira. Alloh taolo aytadi: "Ey payg'ambar xonadonining ahli, Alloh sizlardan gunohni ketkazishni va sizlarni butunlay poklashni istaydi xolos. Alloh taolo xohlaydi, butun musulmonlarda oilasini poklanishligini xohlaydi." Bu o'rinda Hadisha roziyallohu anhuni payg'ambarimizga aytgan so'z eslashimiz kerak bo'ladi. Vahiy kelib, Rasulullohning qalbiga qattiq qo'rquv kirib qolgan paytda, "Xursand bo'ling. Vallohi Alloh sizga hargiz yomonlik yetkazmaydi, chunki siz falon sifatlar egasisiz" deb aytdi. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatilgan rost tushlar, jamoatlarni, hayvonotlarni ovozlarini eshitishligi, ularni salom berishligi Rasulullohga vahiy kelishligi uchun ko'rsatilgan nima edi? Tayyorgarlik edi. Ko'krak yorilish ham mana shu tayyorgarliklarning bittasi edi. Har bitta inson bolasining qalbida qora aloqa bor. Shaytonning ulushi deyiladi. Odam bolasi borki, qalbida shaytonga joy bor. Qon tomirlarida yuradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalbidagi mana shu aloqa olib tashlandi, shaytonning ulushi qolmadi payg'ambarimizda. Endi kimdir aytsa, unda men ham borib yuragim yordirib o'sha aloqani chiqarib yuborsam, menda ham shaytonning ulushi qolmaydimi desa, bu noto'g'ri gap bo'ladi. Bu faqat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uchun xos bo'lgan ish edi. Bu ham mana shu ko'hrini yorib tozalanishligi payg'ambarlikka bo'lgan nima edi? Tayyorgarlik edi. Iso alayhissalom yoshligida gapirgan birodarlar. Astag'idu billah, qala inni abdullohi ataniyal kitaba va ja'alani nabiyya. Va ja'alani mubarakan aynama kuntu va afsoni bis-salati va zakati ma dumtu hayya. Shu payt chaqaloq Iso tilga kirib dedi: "Men Allohning bandasidirman. U zot menga kitob, Injil ato etdi va meni payg'ambar qildi. Yana meni qayerda bo'lsam xayr barakotli qildi va modomiki hayot ekanman, namozni ado etishni va zakotni ato etishni amr qildi." Bu kichkina yurgaydagi chaqaloqni gapirishligi nima deyiladi? Nabiy bo'ladigan, payg'ambar bo'ladigan kishiga ertaroq berilgan bashorat deyiladi. Bu ham tayyorgarligidir. Iso alayhissalom Maryam ona ko'tarib olib kelganda Isoni qavmi Maryamni malomat qiladi. Shunda bir marta gapirgan, keyin gapirmagan Iso alayhissalom. To ana shu nutq qiladigan yosh ketgunicha. Demak, Iso alayhissalomga gapirishligi payg'ambar bo'ladigan odamga ertaroq berilgan bashoratdir. Rost tushlar 6 oy davom etdi. Mana shu paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xilvatni, odamlardan uzoq bo'lishligini xohlab qoldi. Alloh taolo payg'ambarimizning qalbiga mana shu xilvatni mahbub qilib qo'ydi. Birodarlar, ora-oradashi inson yolg'iz qolib turish kerak. Chunki odamlarda orasida doim aralashib yuraverishlik kishini Allohdan uzoqlashtirib qo'yadi. Odam yolg'iz qolganda Allohga munojot qiladi, Robbisi bilan gaplashadi, istig'for aytadi, duo qiladi, qalbi musaffo bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha kunlab Xiro g'orida qolib ketar edi. Oriflardan biri aytadi: "Dushmanlarim menga nima qila oladi? Axir bo'stonim o'zimi qalbimda bo'lsa. Agar yurtimdan haydab chiqarishsa, bu narsa men uchun sayohat, chunki bo'stonim qalbimda. Agar qomab qo'yishsa, bu men uchun xilvat. Robbim bilan suhbatlashaman, Robbimga munojat qilaman, chunki bo'stonim qalbimda. Agar meni qatl qilishsa, men uchun shahodat" dedi. "Menga hech qanday zarar qila olmaydi ular, chunki hamma narsam o'zimi qalbimda" dedi. Demak, inson uni hech kim chalg'itmasligi uchun, xayolini bo'lmasligi uchun ora-orada yolg'iz qolib turishlik kerak xilvatda. Na, odam masjidga chiqib jamoat bilan namoz o'qishi mumkin, istig'for aytishi mumkin, Qur'on tilovatini qilishi mumkin, ammo baribir chalg'itadi odamni-chi.
kimdir gapiradi yoki sizni hayolingizda bo'ladigan bir ko'rinishlar bo'ladi, lekin hech kim yo'q bo'lganda-chi? Robbingiz bilan yolg'iz qolganda-chi? Robbingizni ko'rib turgandek munojat qila olasizmi? Agar shunaqa munojat qila olasizchi, buni totib ko'rgan biladi buni. Buni totib ko'rgan odam biladi. Munojat nima edi? Robbingni ko'rib turganingda gapirganing qanaqa bo'lar edi? Ko'rib turganda qanday gapirarding? Shunday his qilib gapirishlik. Odamlar bor, birodarlar. Odamlar bor, yolg'iz tura olmaydi. Hech qachon. Doim odamlar bilan bo'lishlik kerak. Gaplashish kerak, savol-javob qilish kerak, talashib-tortish kerak, yolg'iz qola olmaydi. Nima bu? Bu musibat bu. Yolg'iz tura olmaslik musibat. Chunki haqiqiy mu'min yolg'iz qolganda Robbisi bilan munojat qilgani fursat bo'ldi. Yolg'izlikni yaxshi ko'radi. Robbisi bilan bo'ladigan mu'min. Ammo yolg'iz turishda siqilib ketadigan, yolg'iz tura olmaydigan odam bu musibat ekan bu birodarlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Xiro g'orida o'tirdi, Nur tog'i degan. Va bir necha kunlab qolib ketar edi, kechayu kunduz. Kechasi tog'ning ustida yolg'iz o'zi qolib ketishlik vahima. Ammo payg'ambarimizni Alloh bilan bo'lgan xilvati, Allohdan topgan unsi bu vahimani yengdi. Inshaalloh birodarlar, Alloh siz bilan bizni umra yoki haj safari bilan ikrom qilsa, ana shu Nur tog'iga chiqaylik. Chunki bizdan borgan odamlarda 99% uyga chiqmaydi. To'g'ri, farz emas, vojib emas, umuman hech qanaqa amal emas. Ammo payg'ambarini yaxshi ko'rgan, payg'ambarning hayotini o'rgangan odam bir chiqib qo'yishlik kerak. Bu tog' birodarlar anchagina baland tog'. Kuch quvvatga to'lgan yigit ham 1 soat, yarim soat deganda zo'rg'i chiqadi. Undan tashqari Makka issiq. U Makkani jazirama issig'ida uyiga chiqib borishlik nihoyatda mehnat, mashaq, xo'p chiqarmiz ham. Kechqurun qolib ketishlikni o'ling. G'orda yolg'iz o'zingiz qolib ketsiz kechasi. Tog', baland joy, xilvat, hech kim yo'q. Har xil xayollar odamni qo'rqitadi. Ammo payg'ambarimizni Allohdan topgan unsi mana shu vahimalarni nima qildi? Yengdi. Payg'ambarimiz mana shu g'orda o'tirar ekan Araq surasidan 5 ta oyat tushdi. Va mana shu kundan boshlab buyuk islom dinimizning ishi boshlandi. Astagfirullah billah. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqro va robbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Barcha mavjudotni yaratgan zot bo'lmiş Parvardigoringiz nomi bilan boshlab o'qing. U insonni lahta qondan yaratgan zotdir. O'qing, sizning Parvardigoringiz insoniyatga qalamni, ya'ni yozishni, xatni o'rgatgan o'ta karamli zotdir. U zot insonga uning bilmagan narsalarini o'rgatdi. Odamlar psixologlarga borishadi. Nima uchun? Maslahat olish uchun. Hayotga qanday qarash kerak? Ustingizga musibat kelsa qanday unutish kerak? Ularda ta'sirdan qutulish uchun nima qilish kerak? O'tmishdagi muammolarimiz uchun, kelajakdan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak? Endi u psixologlar maslahat beradi. Musulmon odam nima qiladi? Bu mavzu insoniyat yaralgandan beri inson zotini qiziqtirib keladi. Taqdirda nima bo'lishligi, ertaga uni nima kutayotganligini bilishni xohlash. Alloh azza va jalla o'zini huzurida qoldirib qo'ydi 5 ta ilmi. Inna Alloha indahu ilmus sa'a va yunazzilul ghayz va yarhamu ma ya'lamu ma fil arham va ma tadri nafsun madha taksibu ghada va ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mana shu 5 ta ilmni Alloh taolo o'zini huzuriga qoldirdi. Na bir muqarrab farishtaga ham, na bir ulug' anbiyoga ham bu narsani bildirmadi. Qazoi qadar. Agar o'sha paytda mana qilganimda hozir mana bo'lmas edi. O'sha paytda bunday qilganimda undoq bo'lmas edi. Qazo va qadar. Astagfir billah. Ma asoba min musibatin fil ardi va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allohi yasir. Alloh azza va jalla Qur'onda marhamat qiladi. Na yerga va na o'zlaringizga biron musibat yetmas. Magar yetsa,
biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda bo'lar. Bu Allohga osondir. Ustingizlarga nima musibat kelgan bo'lsa, yerga qanaqa musibat kelgan bo'lsa, shu musibat kelmasdan avval taqdirga yozib qo'yilgan. Sizlar buni hech narsa qila olmaysizlar. Hukm aytildi, taqdir bitildi, qalam ko'tarildi, sahifa qurildi, tamom, ish bitdi. Bizning ustimizga birodarlar, Alloh taqdirga yozgandan oshchasi ham kelmaydi, kami ham kelmaydi. Mana shu iymoningiz komil bo'ladigan bo'lsa, mana shu e'tiqod qalbingizda mustahkam o'rnashgan bo'lsa, dollar nech pul bo'lishi sizni qiziqtirmaydi. Endi nima bo'lar ekan? Kursga qara. Ha nima bo'lardi? Alloh aytgani bo'ladi. 70 so'mdan benzin quyuribmiz. 70 so'mdan benzin quyuribmiz birodarlar. Yana benzin qimmatlagan sari katta obyomli mashinalarni minyapsizlar. Jiblarni qaranglar ko'payganini. Alloh seni shu mashinani minishini peshinanga yozganmi? O'sha benzinga yarasha pulni ham beradi. Ma'qulmisan? Qazo va qadar. Qadar degani belgilash degani, taqsimlash degani. Qazo degani ana shu belgilangan narsani amalga oshirish degani. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah. Inna kulla shay'in xalaqunahu biqadar." Albatta biz har bitta narsani taqdir bilan, o'lchov bilan aniq yozib qo'yganmiz. Qancha nafas olasan, qancha ovqat yeysan, qancha suv ichasan, hamma narsa hal qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana ana shu taqdiri azal bitilishligi haqida aytgan hadisida shunday dedilar. Alloh avval qalamni yaratdi. Va unga yoz dedi. Qalam nimani yozaman dedi. Alloh taolo qalamga dedi, to qiyomat qoyim bo'lgunicha bo'ladigan hamma narsalarning miqdorlarini yozgin. Fajaral qalamu fitilkasa. Ana shu soatda qalam yozishni boshladi. Qalam yozib bo'lib ishini bitirganidan keyin 50 ming yil o'tib osmonlar va yer yaraldi. Taqdir bitilgan paytda hali osmon ham yo'g'idi, yer ham yo'g'idi, biz ham yo'g'idik. Seni birodar boshinga tushgan narsa adashib boshqa yoqqa ketmaydi. Seni qo'lingga kelgan narsa adashib yana boshqa yoqqa ketmaydi. Ya'ni sen uchun yozib qo'yilgan narsa albatta senga keladi, senga yozilmagan narsa albatta senga kelmaydi. Agar mana shunday ishonch, e'tiqod qalbingda mustahkam o'rnatsa tub-tubinga mana shu tushuncha o'rnashadigan bo'lsa, hayoting zo'r bo'lib qoladi. Musibatlar sen uchun Allohning hadiyasi bo'lib qoladi, chunki gunohlaring kafforat bo'ladi u musibat bilan. Mehnatlar rohatga aylanib qoladi, hodisalar esa mukofotga aylanadi. Inson dunyoda yashar ekan ustiga yaxshi kun keladi, yomon kun keladi. Bu Allohning taqdiri. Astagfirullah. Walana bulawannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wa anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Albatta sizlarni sinaymiz deyapti Alloh taolo. Xavfu xatar bilan, qo'rquv bilan, ochlik bilan, molilarga, joningizlarga bir talofat yetkazishlik bilan, meva chevalarni kamaytirishlik bilan imtihon qilamiz. Imtihon uchun keladi shu narsa, yozilgan. Shunda alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biror musibat kelganda, yozilgan musibat keldi peshanasiga, yozilgan musibat tushdi ustiga. Shunda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta Allohning huzuriga qaytamiz deydigan sobirlarga xushxabar bering. Mana musibat sizga foydasi foyda bo'lib qoladi. Ustingizga kelgan musibat foydangizga aylanadi. Chunki musibat kelganda Allohning taqdiri, Allohga qaytib boramiz, alhamdulillah degan bandaga shu musibat orqasidan savob bor. O'shuning uchun aytildi, musibatlar senga hadiya bo'lib qoladi deb. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, mu'minning ishi ajoyibdir. Hamma ishi uning foydasiga. Yaxshilik taqdir qilingan bo'lsa, ustiga yaxshilik kelsa, shukr keltiradi, savob oladi. Musibat kelsa, rozi bo'lib sabr qiladi, yana savob oladi. Mu'minning ishi ajablanarli. Ustiga kelgan yaxshilik ham uning foydasi, ustiga kelgan musibat ham uning foydasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Abdulloh ibn Abbosni yosh bola ekan, ulog'iga uch qashtirib olib turib qilayotgan nasihatini ko'ring. 10-12 yashar bolaga Rasulullohni berayotgan ta'limini ko'ring. Ya'ni mana shu yoshda inson dunyo qarashi shakllanadi-da.
siz uyingizda qaysi tushuncha, qaysi tasavvur bilan yashayotgan bo'lsangiz, bolangizda ham shu tasavvur bo'ladi. Rasululloh aytibdilarki, "Ya g'ulam, inni uallimuka kalimat." Ey bola, dedilar Rasululloh, "Men senga bir necha kalimalarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, u zot seni saqlaydi. Allohning buyruqlarini bajar, Allohning hukmini saqla, Alloh saqlaydi. Allohning haqlarini saqla, uni qarshingda topasan." Ya'ni bir muammoga kelsang, Alloh ro'baringda bo'ladi, yordam beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra, agar ko'mak tilasang, Allohdan tila. Bilginki, butun ummat yig'ilib senga biror zarar yetkazmoqchi bo'lsa, Alloh yozganidan ortiqcha zarar yetkazish olmaydi. Butun ummat yig'ilib senga foyda keltiramiz deysa, Alloh yozganidan ortiqcha foyda keltirish olmaydi. Chunki rufiyatil aqlam va jaffatis suhuf. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurigan. Alloh yozganicha qiladi, zararni ham, Alloh yozganicha qiladi, foydani ham. O'shuning uchun mo'min odamni biror bir narsa va'da qilib ishontirsa xursand bo'lib ketmaydi. Biror narsani aytib qo'rqsa vahimaga tushib ketmaydi. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi deydi. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurib bo'lgan. Yana bir rivoyatda aytadilar Rasululloh, "Va alam annama axtoka lam yakun liyusibka." Bilginki, seni nima chetlab o'tgan bo'lsa, senga tegishi yo'q edi taqdirda. Va senga nima kelgan bo'lsa qo'lingga, shu narsani kelmasligi yo'q edi taqdirda. Peshonangga yozilganmi? Albatta keladi. Peshonangga yozilmaganmi? Kelmaydi. Senga yozilgan narsa xato ketmas. Xato ketdimi? Demak, u senga emas. Qaytarib beraymi? Senga yozilgan narsa xato ketmas, qo'lingga keladi. Endi xato ketdimi? Demak, seniki emas-da u. Ma'qulmi? Rasululloh Abu Hurayra roziyallohu anhuga aytdilarki, "Ey Abu Hurayra, qalam sen yo'liqadigan narsalarni yozib qurib ham bo'ldi." Tamam, tamam. Yana aytadilar Rasululloh, "Ihris ala ma yanfa'uk." Senga foydali bo'lgan narsalarga intilgin. Allohdan yordam so'ragin, ojiz qolmagin. Undoq qilganimda unday bo'lardi, bundoq qilganimda bunday bo'lardi demagin. Balki bu bo'lgandan keyin shu ish. Bu Allohning taqdiri, Alloh o'zini xohlaganini qildi deb qo'ygan. Bo'ldi, qalbing xotirjam. Bo'ldi, qalbing xotirjam. Zo'rda buchi. Yutkizdingiz, 5 yutor yutkizib qo'ydingiz. 10 sekund qolganda gol qo'yib yubordingiz. Bo'lmasam joningizni Jabborga olib yugurdingiz, yeldingiz, himoyaga o'tdingiz, hujumga o'tdingiz, hamma sababni qildingiz, yutkizib qo'ydingiz. Bitta gol yetmay qoldi. Endi chiqib olib turib bir-birimiz bilan nima qilmasligimiz kerak? Endi o'sha qazo qadarga iymon keltirgan odam bilan futbol o'ynasang ham mazza qilasan. Ha, demak nima bo'lmagan ekan? Raketkam qo'limdan tushib ketdi-da, oyog'im tiyilib, sig'ilan. O'sha oyog'ingni sig'ilantirib olgan kim oxirgi udarni qilayotganingda? Alloh, qo'lingdan nimaga tushib ketdi? Bugun yutkizishing kerak edi. Bo'ldi, rozi bo'l. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Alloh bandasiga taqdir qilgan narsa banda uchun yaxshilikdir." U taqdir sizning nazaringizda yaxshiga o'xshayaptimi, yomonga o'xshayaptimi, farqi yo'q. Sizga shu narsa taqdir qilindimi, shu narsa sizga yaxshi. Misol. Muso va Xizr alayhimassalam, ularning qissasiga murojaat qilsak, 12-15 ga kirgan yosh bola o'ynayotgandi, Xizr alayhisalom shunday bordida, shunday so'yib o'ldirib qo'ydi. Ota-onasi musibat deb bildi. Musibat. Yomon bo'ldi deb o'ylayapti. Yo'q. Bu qissani nihoyasida Xizr alayhisalom nimaga o'ldirganligini aytdi. Bu Allohning buyrug'i edi. Nima uchun qatl qilindi? Bu bola katta bo'lganida shirkka, kufrga, ma'siyatga kirib ketib, ota-onasini ham kofir bo'lishiga sabab bo'lib qolar edi. Shuning uchun Alloh taolo olib qo'ydi, o'rniga solih farzandni berdi. Tushunyapsizmi? Sizning ustingizda qanaqa taqdir bo'lgan bo'lsa, bu yaxshilik siz uchun. O'shuning uchun alhamdulillahi robbil alamin deng. Demasiz ham shu holat, desiz ham shu holat. Alloh senga taqdir qilgan narsa, birodar, albatta yaxshilik bo'ladi. Shunday bo'ldimi? Demak, shunda bitta yaxshilik bor. Yillar o'tgandan keyin ko'rasan.
o'shunga uylanmaganing to'g'ri bo'lgan ekan. Yaxshi ham o'sha deysizki ulgumaganim, samolyot qo'nmabdi deysiz. Ungacha siqilib, probkada bo'g'ilib, qizilga yurib, shu xullas baqir chaqir qilib kelavdingiz, ulgumadingiz, uchib ketdi samolyot. Moncha puldan qoldim dedingiz, keyin bilsangiz samolyot qo'nmabdi. Tahqiq Alloh azza va jalla bir mo'min bandaga musibatni taqdir qiladi, mo'min xafa bo'ladi. Lekin mana shu musibatni orqasida qancha bir yaxshiliklar borligini va qancha yomonliklardan to'silishligini bilmaydi-da. Xizr alayhissalom kemani teshib qo'ydi. Qaytamiz shu qissaga yana. Kemani teshib qo'ydi. Kemani egasi sohil, narigi sohilga borguncha bir balo qilib cho'kib ketgudek bo'lib yetib bordi. Kema teshilganida kemachi nima dedi? Yomon bo'ldi. Kemam talofat ko'rdi. Endi chiqim bo'ldi. Mash safarga topgan pulimni nima qilaman? Kemaga sarflayman deb yomon bo'ldi deb turdi, asli yaxshi bo'lib chiqdi. Narigi tomondagi dengizni narigi sohilidagi podshoh kelgan hamma butun kemalarni shart tortib qo'yayotdi. Demak, mo'minsan, senga Alloh nimani taqdir qilgan bo'lsa, bilginki bu sen uchun yaxshi. Ko'yningga yoqadigan ish bo'lsa ham, ko'yningga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Allohning senga qilgan taqdiri sen uchun yaxshi. Muhammad Ali. Kim u? 20-asrning eng ulug' sportchisi deyiladi. Shaxsiyati bir kuchli bo'lgan odam. O'zini davrida kuch-quvvatiga to'lgan paytida o'zini karyerasini cho'qqisiga yetgan paytda nima degan? Men eng buyukman degan. Men eng buyukman dedi. Keyin Alloh taolo bir dard berdi unga. Bilasizlar. Shu odam harakatlanish qiyin bo'lib qoldi. Qaltirab qoldi qo'llari. Keyinchalik umrining oxiriga borganda gapirishi ham qiyin bo'lib qoldi. O'sha vaqtga kelib turib aytadiki, qarang, 20-asrda eng zo'r sportchisi, juda ham aqlli, xushli, ongli odam bo'lgan. Intervyularini qaranglar-da. Ajoyib bir aql egasi bo'lgan, islomda qabul qilinib musulmon bo'lgan. Ismini o'zgartirgan, o'zi Cassius Clay bo'lgan o'zi ismi. Lekin islomda qabul qilgandan keyin Muhammad Ali deb o'zgartirgan ismini. Shu Muhammad Ali aytadi: "Meni hayotimda sodir bo'lgan hodisalarning eng yaxshisi mana shu kasallik. U chempion bo'lganim, eng zo'r sportchi bo'lganim emas. Shu kasal bo'lganim men uchun eng katta yaxshilik bo'ldi. Agar u kasallik bo'lmaganida, men o'zimni men eng buyukman deb o'tib ketar edim. Bu esa shirk edi ekan. Alloh meni o'tkazib qo'ydi. Men buyukmas ekanman." Demak, birodar, o'sha kasal bo'lgan paytda shu musulmon bandasi uchun foydasiga bo'libdimi oqibati? Tushunishsiz ustingizga kelgan qazo qadarning makruhi, qalbingizga yoqmaydigan narsa ish bo'lgan payt, shunday holat kelgan paytda rozi bo'lib qo'ying. Endi qayoqqa ham borasiz rozi bo'lmay. Rozi bo'lsangiz ajr olasiz, savob olasiz. O'sha kun norozi bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz yana o'sha kun. Va asa antakrohu shay'an va huwa khayrun lakum deydi Alloh taolo. Zotan sizlar o'zingizlar uchun yaxshi bo'lgan narsani yomon ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. O'zingizlarga yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Sizlar bilmaysizlar, Alloh biladi, deyapti. Tushunyapsizlarmi mavzuni, birodarlar? Nima haqida gap ketyapti? Qazoy qadarga rozi bo'lish kerak. Rasululloh aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayron yusib minhu." Alloh kimga yaxshilikni ravo ko'rsa, uni musibatlarga duchor qilib qo'yadi. Chunki ana shu musibatlar uni agar rozi bo'lib, sabr qilib, shukr keltirsa, gunohlarini o'chiradi yoki bo'lmasam darajasi ko'tariladi. Bankrot bo'lding, uyingga o't tushdi, molingni tortib ketishdi. Shunga o'xshagan yoqmaydigan ish keldimi? Demak, yozib qo'yilgan edi ekan. O'zi pulni unga bermasam bo'lardi ekan. O'zi nadyojniy emas edi. Yo'q, narigenga berganda ham ketar edi. O'zi o'sha kuni so'm qilib qo'yormagan ekanman. 107 ga chiqdimi? Ayrim odamlar uxlamadi. Tappata yana 79 so'm 50 tinga tushdi, endi past tushgani. Voy birodar, xotirjam bo'l. Shu yozilgan ekan-da, endi nima qilasan endi?
Demak, Allohning ixtiyori shunday bo'ldi. Rozi bo'lsang ajr bor, gunohlarga kafforat bo'ladi. Shuning uchun beruvchi va oluvchi bo'lgan Alloh taoloning o'zi ana shu Alloh taolodan rozi bo'lgan, taqdiridan rozi bo'lgan musibat egalariga qilgan sabrlar uchun Allohning rahmati bo'lsin. Qoida. Qadarga rozi bo'lgan odam hargiz xarob bo'lmaydi. Shuni ham yozib olinglar. Qalbingizda bir chekasiga. Allohning taqdiriga, qazosiga rozi bo'lgan odam hech qachon xarob bo'lmaydi. Chunki shu pul yo'q edi. O'sha pulining yarmi ketdi. 10 yil burun, 20 yil burun yo'q edi shu pul. Yarmini oldi Alloh, yarmini qo'yib qo'ydi-yu. Alloh berdi, Alloh oldi dedi-da. Endi o'sha katta pulni yo'qotganlarga haqiqatan Allohning rahmati bo'lsin. Agar sabr qilsa, rozi qilsa. Chunki peshonangga yozganda shuni bo'lar, nima qilasan endi? Qayerga borasan endi? Chunki Alloh qilgan ish haqida hech kimga hisobot bermaydi, balki bandalar hisobot beradi. Bilib ol birodar, aniq bilginki birodar, qazoi qadarga iymon keltirmas ekansan, hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi. Qazoi qadarga iymon keltirmas ekansan, hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi, nafsing orom olmaydi, asablaring tinchimaydi, shaytoniy vasvasalar tugamaydi. Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'ldi? Alloh aytgani bo'ldi. Chunki qalam ko'tarildi, sahifalar quradi. Shuning uchun yiqilib ketishi aniq bo'lib turgan devorni ushlab qolaman deb o'ylama. Sen suvni oqishidan, shamolni esishidan, shishani sinishidan saqlab qolish imkoniyatim bor edi deb o'zingni g'amga tiqma. Chunki sindimi, demak sinish kerak edi. Burning yerga ishqalansa ham, dod desang ham shunday bo'lish kerak edi, bo'ldi. Qazo albatta amalga oshadi. Faman sha'a fal yu'min va man sha'a fal yakfur. Kim xohlasa iymon keltirsin, deyapti Alloh. Kim xohlasa bunga kofir bo'lsin. Allohning yeri keng. Ammo qazoi qadar kelib qolsa, osmonlar ham torlik qilib qoladi. Allohning yeri keng. Bu yerda musibat bo'layotgan bo'lsa, boshqa joyga borsangiz qutulishingiz mumkin. Bu sabab xolos. Lekin musibatni kelishi taqdiringizga yozgan bo'lsa, osmonlar ham torlik qilib qoladi. Kimda kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning qadariga rozi bo'lsa, tahqiq iymonini qoyim qildi va ikkala qo'li bilan ikkala oyog'ini yaxshi amallarga bo'shatib qo'yibdi. G'azab, ohvohlar, shikoyatlar to'lqiniga duchor bo'lmasingdan avval taqdiriga rozi bo'l, birodar. Alloh yozgandan oshchasi bo'lmaydi deb ishongin. Afsus nadomatga botib qolmasdan avval qazoni tan ol. Savol. Kim xotirjam yashaydi bu dunyoda? Qazoi qadarga taslim bo'lgan va undan rozi bo'lgan odamlar. Bu ham qoida. Kim xotirjam yashar ekan? Taqdirga rozi bo'lgan, qazoi qadarga taslim bo'lgan odam. Sen ustingga, senga yoqmaydigan ish kelmasligi uchun nima sabablarni qilish kerak bo'lsa qilding. Hamma hila choralarni amalga oshirding. Lekin shunday ham keldimi? Demak, taqdir ekan. Hikmat qachoniki Alloh o'zining amrini, qadarini yuzaga chiqarishni istasa, o'sha vaqtda, o'sha lahzada aql egalarining aqlini olib qo'yadi. Nima degani bu? 30 yildan beri mashina purishlik qiladi biroq. Shu ishni piri bo'lib ketgan. Endi bizning tilda yeb qoladigan kuni keldi. Zararga kiradigan kuni keldi. Qarab turib, kuppa tuzi bahrayib, kuzi pulonga mashina olib turibdi-da. Bo'lmasam qancha odamlarda shunaqa bir kuyib qolmasligiga sabab bo'lgan, ko'rsatgan, bir qarab ajratadigan odam, lekin o'ziga kelganda kuydida. Endi nima deyish kerak? Demak, Alloh taolo bugun kuyishimiz yozgan ekan. Tushunyapsizmi? Bir kun keladida o'zi shunga pachamashinga to'g'ri kelib qoladi. Demak, Alloh o'zining qadarini amalga oshirishlikni xohlagan payt kelganda aqlli odamlarda aqllarini o'chirib qo'yadi aqlini. Yana qadar kelib qolganda, qazo kelib qolganda, hikmat ko'zini to'sib qo'yadi. Hozir gapda aytadi shagitiga. Do'konda do'kondor shagit oldi aytadi. 20 yillik do'konda ishlash tajribasi bor.
Shogirdga aytadiki, ko'chadan biror bir narsa ko'tarib kelsa, olma deydi. Chunki o'g'irlangan bo'lishi mumkin deydi. Biror bir tuzoq qo'ygan bo'lishi mumkin deydi. Deydi-da bir kun keladi, o'zi shunaqaga tushib qoladi. Chunki Alloh taolo bugun shu ishni amalga oshirishligini, shu ishni ro'yobga chiqishligini xohlagan ekan, tamom. Ko'rib turib, bahrayib turib, qoqilib turaverasiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va in asobaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza va kaza." Agar senga biror narsa yetsa, ya'ni bir musibatga o'xshagan narsa yetsa, agar men undoq qilganimda undoq bo'lar edi, bundoq qilganimda undoq bo'lar edi demagin. Buning o'rniga bu bo'lgan ish Allohning qadari, Alloh o'zi xohlagan ishni qildi degin. Albatta, agar so'zi shaytonni amalini ochib yuboradi. Shuning uchun bo'lib oldimi? Tamom, yo'q bu papkani. Xulosasini ol, tajribasini ol. Bundan keyin senga dars bo'lsin shu ish, lekin andoq-bandoq agar degan gapni gapirma. Endi qorakalaringga quloq solsang, o'tiraverish kerakmi peshona yozgan bo'ladi deb deyishadi. Birodar, sen bizni tushunmabsan. Qadarga bo'lgan iymon seni taqdirni kutib uxla demaydi. Qazoy qadarga bo'lgan iymon seni hech narsa qilmasdan o'tirib ol demaydi. Balki o'rningdan turganda taqdiring qanaqa ekanligini kashf qil deydi. Nima degani? Sen xohlayotgan natijaga sabab bo'ladigan ishni qil degani. Modomiki nima kelishini bilmaysanmi? Zo'r bo'lishiga shu shekaladigan narsani hamma sababni qilasan, shundan keyin nima deysan, nima bo'lsa ham taslim bo'lasan. Demak, Alloh shuni xohlagan ekan. Yana bir ajib narsa, futbolni yutib oldingiz. Bu yoqqa chiqib olib turib, lekin o'zingizni zaslugalarga aytishni boshlaysiz. O'sha yerda vaqtida pas berdim-da, o'shuning uchun gol urding. Ko'rdingmi finti? Bitta zamaq bilan ikkitasini uxlatib, senga berdim, pusto bir tayga gol urding. Inson yutuqqa erishganda men undoq qiluvdim, mundoq qiluvdim deydi. Ammo mag'lubiyatga uchrab qolganda esa taqdir ekan deb sukut qilib turadi. Rasa tushdimi? Yaxshilik bo'lsa, men qildim deydi. Agar yomonlik bo'lib qolsa, taqdirga to'ng'aydi. Shuning uchun birodar, insof qil. Yaxshilik bo'lganda ham nima deb qo'yaver? Taqdir deb qo'yaver. Qani endi bu darslar siz bilan bizni chimo ikkita narsamizni tuzatadi. Nimani tuzatadi? O'lchov tushunchani, tasavvurni, bizning tilda paniyatlarni o'zgartiradi. Bizga g'arbdan, sharqdan har xil paniyatlar kelib, unday qilsang zo'r bo'ladi, bunday qilsang zo'r bo'ladi deb hamma o'zini nimasini o'rgatyapti bizga ta'limotini. Bizga dinimiz ta'lim bersin. Agar shu tasavvur bilan yashasak, voy ishonavoringlar, psix bo'lmaymiz. Nervni bo'lmaymiz, saxir bo'lmaymiz, davlani bo'lmaymiz. Kun o'tkazib yuboramiz, bo'ldi ketdi, nima qilamiz endi? Bo'ldi, tugadi. Ol ketmandi. Hada endi yana bir marta. Odamlar psixologlarga borishadi. Nima uchun? Maslahat olish uchun. Hayotga qanday qarash kerak? Ustingizga musibat kelsa qanday unutish kerak? Ularda ta'sirdan qutulish uchun nima qilish kerak? O'tmishdagi muammolarimiz uchun, kelajakdan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak? Endi u psixologlar maslahat beradi. Musulmon odam nima qiladi? Bir musulmon tabibni oldiga bir odam kelib, shunga o'xshagan narsani so'radi. Boyagi tabib musulmon edi-da. Aytdiki, hayotda sodir bo'ladigan hamma narsaning taqdiri hali ularni Alloh yaratmay turib 50 ming yil avval yozib qo'yilgan. Tamom. Mana psixolog. Ha birodar, taqdiring hali osmon yer yaralmay turib 50 ming yil avval bitib qo'yilgan. Tamom. Shayx Ali Tantoviy rahimahulloh shunday deydi. Odamlar bilan to'ldir avtobus yo'lda ketyapti. Shahardan chiqqan avtobus haydovchisi u yoqqa bu yoqqa qaradi-da, yo'lda hech kim yo'q. Ozgina yurib turib to'xtadi. Hech kim ko'rinmayapti. Odamlar, nimaga to'xtadingiz dedi. Uni oqsoqolda olib olaylik dedi. Qarashuvda hech kim yo'q. Qaysi oqsoqolda hech kim yo'q u desa, hozir qo'lini ko'tarib to'xtanglar, meni olib ketinglar dedi-yu, ana kelyapti dedi. Odamlar ko'rmadimikin deb turib shunday qaradi, hech kim yo'q. Haydovchiga qarasa, omonatni topshirib qo'yibdi. Demak, shu haydovchini ajali yetib kelgan, ammo avtobusdagilarda ajali yetgani yo'q hali. Alloh taoloning hikmatini ko'ringki, chiroyli qilib to'xtatib, avtobusning rushnoyini torttirib, xotirjam qilib qo'yib turib, jonini oldi.
Haydovchi ajali yetgan edi, ammo pasajirlarniki emas. Chekiga to'xtadi. Alloh taolay aytadi: "Likulli ummatin ajal." Har bir millat avlod uchun belgilangan ajal bor. Qachon ajallari yetsa, uni biror soat ketga ham sura olmaydilar, ilgari ham qila olmaydilar. Xotirjam bo'l birodar. Rizqing bormi? Yashaysan. Faqatgina taqdirdagi narsa bo'ladi. Ko'p ham emas, oz ham emas. Xulosa, seni boshingga tushgan narsa tushib bo'ldimi? Tamom. Demak, tushish kerak edi ekan. Seni qo'lingga bir narsa kelmasdan chiqib ketdi. Chiqib ketdimi? Tamom. Demak, qo'lingga kelishi yo'q edi ekan. Agar mana shunday aqida, ishonch, e'tiqod seni qalbingda mustahkam bo'lmasa, seni tub-tubingda mana shu tasavvur, mana shunday tushuncha mahkam o'rnagan bo'lsa, hayotda bo'layotgan hamma musibatlar sen uchun hadiya bo'lib qoladi. Mehnatlar rohatga aylanadi, hodisalar esa Alloh taoloni berganiga birodar rozi bo'l. Taqsimiga rozi bo'l. Odamlarning eng baxtlisi sen bo'lasan. Chunki insonning dunyodagi saodatini g'am, tashvish, siqilish, qo'rquv yo'q qiladi. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu aytadilarki, "Ar-rido bil qadar yuzhibul hamma wal hazan." Taqdirga rozi bo'lishlik g'amni, qayg'uni, g'amni, anduhni ketkizadi. Inson g'ami bo'lmagandan keyin, tashvishi, qayg'usi bo'lmagandan keyin bu odam saodatli bo'ladi. Birinchi navbatda saodatli bo'lishing uchun, demak, Alloh senga ato qilgan narsalarda hammasiga rozi bo'l. Shakli shamoiling, mol-u davlating, uy-joying, iqtidoring, qobiliyating. Mana shu narsadan qanoat qilsang, shu narsalarga rozi bo'lsang, sen baxtli bo'lishlikka birinchi qadamni qo'yding. Sen rozi bo'lishing ham mumkin kuningdan. Norozi bo'lishing ham mumkin. Ikkala holatda ham shu kun turibdi. Norozi bo'lsang, gunohkor bo'lasan, baxtsiz bo'lasan, rozi bo'lsang, savob olasan, saodatli bo'lasan. Alloh taolay aytadi: "Astagfirullah, fakhuz ma ataytuka va kun minash shakirin." Bas, biz sizga ato qilgan narsani olingda shukr qiluvchilardan bo'ling. Alloh bergan kunni ol, rozi bo'l, shukr qil. Bu Qur'onning mantig'i, Qur'onning ko'rsatmasi, Qur'onning tavsiyasi, Qur'onning xulosasi. Alloh berganda ol, shukr keltiruvchilardan bo'l. Rozi bo'l. Ko'zga ko'ringan salaf solih ulamolar orasida agar qaraydigan bo'lsak, juda ko'pchiligi faqir bo'lishgan. Hashamatli uylari, qimmatbaho bir ot ulovlari, dunyo matohi xizmatkorlari bo'lmagan. Lekin shunaqa faqirona hayot kechirishgan bo'lsa ham, ular o'zlarini hayotini saodatli kechirishdi. Nima sabab? Chunki hozir biz aytayotganda kunidan rozi edi ular. Ularni hayot haqidagi o'lchov tushunchalari to'g'ri edi. Shuning uchun ular baxtli bo'lishdi. Chunki ular o'zlarini Alloh bergan iqtidorlarini to'g'ri yo'lga yo'naltirishdi. Shuning uchun ularning umrlari ham, vaqtlari ham barakotli bo'ldi, shuning uchun saodatli bo'lishdi. Imom Navaviy 45 yil yashagan. Qoldirib ketgan ilmini qarang. Imom Shofiy 52 ga kirib o'tgan. Qoldirib ketgan ilmini qarang. Imom Buxoriy 63 yil yashagan. Qodirib ketgan ilmini qarang. Bular Alloh bergan kunidan rozi edi va Alloh ularga bergan iqtidorni o'zining o'rniga ishlatishgan edi. Ularda o'tganiga necha yuz yillar, necha asrlar o'tgan bo'lsa ham, ismini zikr qilganimizda Alloh rahmat qilsin deb yaxshilik bilan eslayapmiz. Endi shularda asnosida, shular yashagan davrda qancha-qancha podshohlar, qancha-qancha badavlat odamlar yashadi. Ularning o'lchov tushunchasi dunyo edi. Ularni hech kim eslamadi. Birodar, mana shu muborak toifani qarshisida yana bir toifa odamlar ham bor edi. Ularga mol-u dunyo katta qilib berilgan edi. Ne'matlar serob qilib berilgan edi. Ammo mana shu ularning qo'lidagi katta dunyolari ularni baxtsiz bo'lishiga sabab bo'ldi. U biz aytgan salafi solihinlar qo'lida hech narsasi bo'lmasa ham baxtli yashabdi. Bular mol-u dunyosi o'shuncha bo'lsa ham ularni baxtsiz qilib qo'yibdi bu mol-u dunyosi. Nima uchun? Ularni mana shu dunyoga qarashi, o'lchov tushunchasi noto'g'ri bo'lgan. Shundan bilsak bo'ladiki, dunyo matohini ko'pligi unaqa juda ham muhim narsa emas ekan. Aksincha, agar kishida iymon, e'tiqod bo'lmasa, solih amal bo'lmasa,
islomiy o'lchov tushunchasi bo'lmasa, bu dunyo matohi hech narsa emasligini ko'rsatadi. Qo'lida katta-katta oliygohlarni diplomini ushlagan odamlar bor. U diplomlar bilan qayerga borsa, ularda tan olishadi, hurmat qilishadi, e'tirof qilishadi. Ammo ularning qo'lidagi bu diplomlari ta'siri ham, o'zi ham arzimas. Chunki u diplomlarni olayotgan paytda kallasiga kirgan o'lchov tushunchalari to'g'ri emas edi. Chunki u diplomlarda iymon degan tushuncha, solih amal degan tushuncha, Alloh bergan kuniga rozi bo'lish degan tushuncha tasavvuri yo'q. Yana unaqa ilmi ko'p bo'lmagan odamlar bor, katta diplomi ham yo'q, lekin bilgan ozgina ilmini odamlarga foyda yetkazishlikka ishlatishdi. Ularning ozgina ilmi jamiyatni isloq qilishga ishladi. O'zlarining ozgina ilmini sersuv daryoga aylantirish oldi. Chunki ularning o'lchov tushunchalari iymoni edi. Birodar, agar sen saodat qidirayotgan bo'lsang shu dunyoni o'zida, avvalambor Allohni senga ato qilgan har bitta narsasiga rozi bo'l. Uyinga, mahallanga, ko'changga, shakli shamoilinga, oilangga, topishishinga. Ayrim zohid murabbiylar bundan ham qattiqroq talab qo'yishadi. Aytishadiki, qo'lga kiritganingdan oziga, intilganingdan pastrog'iga rozi bo'l. Tushunarlimi? Qo'lga kiritganingdan ozrog'iga rozi bo'l, intilganingdan pastrog'iga rozi bo'l. Mana tarixni qaraymiz. Mana shu biz aytayotgan dunyo matohi qo'lida katta bo'lmagan odamlar. Lekin ummat ularning ismini hurmat bilan tilga oladi. Ato ibn Abi Raboh o'z davrini tengsiz olimi, tobiinlarni sayyidi deyiladi. Abu Bakr Siddiq sahobalarni sayyidi bo'lsa, Ato ibn Abi Raboh tobiinlarni sayyidi. Qora qul bo'lgan, burni puchuq bo'lgan, jingalak soch bo'lgan, qora qul bo'lgan. Ahnaf ibn Qays arablarning eng halim kishisi, jismi zaif, bukri, oyog'i qiyshiq, arvoq odam edi. Amosh dunyoni muhaddisi, ko'zi xira, qul, juda faqir, kiyimi yudagan, ko'rinishi aytadigan bir suratda emas. Lekin qaraylarda, eng saodatli odamlar shular bo'lib chiqyapti. Anbiyolar, hammasi cho'ponlik qilishgan. Davud alayhissalom temirchi bo'lgan. Zakariya alayhissalom duradgor bo'lgan. Idris alayhissalom tikuvchi bo'lgan. Qaraylarda, bular bashariyatni tanlab olingan eng sara bandalari. Alloh taolo insonlar ichidan tanlab olgan eng sara bandalar. Bular boy bo'lmagan. Agar hozirgi odamlarning tasavvuridagidaqa dunyo matohi zo'r narsa bo'lganida, dunyo matohi insonni baxtli bo'lishini asosiy sababi bo'lganida payg'ambarlarning birontasi kambag'al bo'lish kerak emas edi. Birodarlar, bizning zamonimizdagi odamlarning muammosi o'zi avval ham shunaqa bo'lgan. Boymi, demak baxtli. Kambag'almi, demak baxtsiz. Shu tasavvur bilan yashayapti odamlarning juda ko'pchiligi zamonimizda. Ana shu tasavvur bilan yashayotganligi uchun bu odamlar hech qachon baxtli bo'la olmaydi. Hech qachon hayotda saodat topa olmaydi. Chunki o'lchov noto'g'rida. Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga birinchi navbatda iymonni beradi. Iymon saodatli qiladi. Solih amal saodatli qiladi. To'g'ri o'lchov tushuncha saodatli qiladi. Ha, hech kim boy bo'lma demayapti. Hech kim senga kambag'al bo'l demayapti. Lekin u boy kambag'allik maqsad emas. U taqdir. Sen maqsad qilsang, qilmasang peshonangga boy deb yozgan bo'lsa boy bo'lasan. Maqsad qilsang, qilmasang kambag'al deb yozgan bo'lsa kambag'al bo'lasan. Bu taqdir. Buni rozi olib qabul qilish kerak, bo'ldi. Demak, birodar, seni qadr qiymating, iqtidoring, solih amaling bilan, jamiyatga foydang bilan, axloqing bilan bo'ladi. Seni qadringni shu narsalar ko'taradi, seni mana shu narsalar salohiyatli, saodatli hayot kechirishingga sabab bo'ladi. Iymon, solih amal, to'g'ri tasavvur, to'g'ri o'lchov tushuncha. Agar senga go'zallikdan tegmagan bo'lsa, mol dunyodan tegmagan bo'lsa, dunyoda kengchiligini yetmagan bo'lsa, ayoling sen aytgandek go'zal bo'lmasa, uying sen aytgandek hashamatdor bo'lmasa, qayerga borasan? Rozi bo'lmay nima qilasan? Alloh taolo aytadi: "Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya." Ularning hayoti dunyodagi ma'ishat tirikchiliklarini ham ularning o'rtasida o'zimiz taqsim qilganmiz. Seni
Şu halette Allah yarattı. Bunu bu halette Allah yarattı. Senge şunu Allah'ın özü talla verdi. Bunge bunu Allah'ın özü talla verdi. Allah'ın taksimine razı ol. Razı olmayı kaka barasan. Kaka barasan şu sen bari şu. Nime gibi falancıda kamasman. Nime gibi falan memlekette kulma gelmen. Bu ne kamasan sen? Kaka barasan indi. O şu dünya matahı kolinge kemadı. Sen çünkü ökünü yapsan. Şundan hafoli yapsan. Endi sen seni ökündürürken narsanın kadrını bilgin. O sen ökünüşlükke arz ediyor narsa mı? Salaf-ı salihinlerden bittası boylarının kasırları, moğlu davlatları hakkında şuna kadar genelde. Onlar hem yiyiş yaptı, biz hem yiyiyiz. Onlar hem içiş yaptı, biz hem içi yapız. Onlar hem körüş yaptı, biz hem kör yapız. Ama kıyamatta onlar hesap kitap beradı, biz hesap kitap vermeyimiz. Birader, kıyamet günü de bilesen mi? İnsan kembağal bulmayanı gepişeymaniydi. Kıyametke bargende, insan dünyada kembağal bulmayanı gepişeymaniydi. Ne mi üçün? Boylarını kıyamette hesap kitabı ağır bulmayanı görüp durup, kembağal kursan buladı. Yakşıyam kembağal bulmayanı ki, bana ötüp gitti, asan hesap kitabımı buldu, deydi. Süleyman İbni Davud, peygamberinin oğlu bulmayan peygamber, hemen peygamberler cennetke kirip gitgenlerden keyin, 40 yıldan keyin kiredi cennetke. Ne mi üçün? Malı dünyanın kattaligi, hesap kitabını uzak ve ağır boyaligiden. Ya kiradı ahirada, lekin 40 yıl ötedi. Çünkü kolinge dünya matahı katta kemegen bası sıkılma. Bu seni Allah yaman körgenliğinin belgisimez. Estağfirullah. Ve lekad ci'tumuna furada kema halaknakum avvala marra ve taraktum ma havallakum vera zuhurikum. Qiyomat kuni bo'lganida Alloh taolo aytadi. Mana bizni huzurimizga sizlarni avval boshda qanday yaratgan bo'lsak, shunday keldinglar, yolg'iz holda. Dunyoga kelganingda yalang'och dunyoga keluvdingmi? Yalang'och holda hech narsa yo'q keluvdingmi? Mana endi bizni huzurimizga qaytib kelsan, yalang'och qo'lingda hech narsa yo'q. Sizlarga bergan narsalarimizni orqada qoldiribsizlar. Shuning uchun birodar, Allohning huzuriga qurg'ib borasan. İmanın, salih amelin belenge fakat. Demek, birinci kaydamız, insan dünyada saadetli buluşu için Allah'ın taksimine, takdirine razı buluşu gerek. Razılık, baht. İnsan razı buluşu kıyında, Resulullah genelde dek, insanın bir vadi altın verilse, bir vadi altın verilse, yani ikincisini arzu kıladı. Qancha pul bo'lsa yetadi o'ylaysan hozir? 1 million dollar bo'lsa yetadi deysan. To'g'rimi? Chakana pulmi bu? Shu bilan baxtli bo'laman deb o'ylayapsanmi? Yo'q, birodar. Endi 400 dollarlik telefon tuta olmaysan endi. Orzu havasti trubasini diametri kengayib qoldi. Endi 10 ming dollarlik mashina minishni xolamaysan endi. To'g'rimi? To'g'ri. Chunki İnsanga bir vodi oltin berilsa, ikkinchisini orzu qiladi. İnsonni ko'zini faqat tuproq to'g'izadi dedilar Rasululloh. Seni bu dunyodagi saodating, birodar, hayot haqidagi o'lchov tushunchangga qarab quriladi. Seni hayot haqidagi tasavvuringga qarab turib belgilanadi. Saodat haqidagi tasavvuring to'g'rimi? Baxt, saodat deganda tasavvur to'g'rimi? Aksariyat odamlarning baxt haqidagi tasavvuri to'g'ri emas. Odamlarning ko'pchiligini nazarida baxtli inson qanaqa bo'ladi? Albatta boy bo'lish kerak, albatta sog' bo'lish kerak, dunyo matoh katta bo'lish kerak, shuni o'zi xolos. Bu kimni o'lchovi bilasizlarmi? Allohni tanimagan, dunyoga xirs qo'ygan, oxiratga iymon keltirmagan iymonsizlarning tasavvuri. Iymonsizlarning tasavvuri. Agar odamlar o'ylayotganda qa baxtli, saodatli hayot faqat boylik bilan bo'ladi deyiladigan bo'lsa, bir odamni boy bo'lishini, bir odamni kambag'al bo'lishini Alloh hal qilgan. Bir odamni kambag'al bo'lishiga hukm, bir odamni boy bo'lishiga hukm. Agar boylik baxt desa, Alloh bir odamni majbur boy qilib turib, majbur baxtli qilib qo'yibdi, ikkinchi odamni majbur kambag'al qilib turib, majbur baxtsiz qilib qo'yibdi. Unda imkoniyatlar bir xil bo'lmay qoladi, birodarlar.
Agar odamlar o'ylayotgandagi puldagina bo'ladigan bo'lsa, hammani baxtli bo'lish imkoniyati yo'q. Biz endi qaysi baxtni aytyapmiz? Qaysi saodatni aytyapmiz? U shunday saodatki, hamma insonda uni oldida imkoniyati teng bo'lishligi kerak. Inson xoladi baxtli bo'ldi. Inson xoladi, tolladi saodatli bo'ldi. Bu erkakmi, ayolmi, boymi, kambag'almi, oqmi, qoramı, olimmi, omimi, qaysi zamon, qaysi makonda yashashining farqi yo'q. O'zi xohlasanglar baxtli bo'lishlik kerak. Biz shu baxtda aytyapmiz. Baxtli bo'lishni xohlaysizmi? Xohlaysiz. Qana qilib baxtli bo'lasiz? O'lchab tushunchingizni to'g'rilang. Agar odamlar o'ylayotgandaqa faqat dunyoni, matohini ko'pligi insonni baxtli qilsa, Qorun hammadan boy odam edi zamonasida. Eng baxtli odam shu bo'lish kerak edi. Firavn o'zini zamonasidagi tengsiz podshoh edi. Eng baxtli odam shu bo'lish kerak edi. Abu Lahab yoki Umayyot ibn Xalaf, mana Qurayshning boylari. Eng baxtli odamlar shular bo'lish kerak edi. Agar biz aytayotgan tushuncha bilan o'lchaydigan bo'lsak, lekin baxtlimidi ular? Oqibati nima bo'ldi bularda? Bu odamlarni Alloh taolo o'zi rizqini keng qilib qo'ydi. Bularni podshoh qilgan, boy qilgan, mansabdor qilgan, vazir qilgan, qo'liga davlat katta bergan Alloh taoloni o'zi. Shuning uchun biz boylikni, dunyodagi kenchilik hayotni baxt deb qaramaymiz, birodarlar. Buni sinov deb qaraymiz. Birodarlar, boylik mukofot emas. Kambag'allik jazo emas. Boylik Allohning bergan mukofoti emas. Kambag'allik Allohning bergan jazosi emas. Bandalarim, berganim mukofot, man qilganim jazo emas. Berganim sinov, man qilganim shifo. Agar qo'lida dunyosi yo'q odammi, baxtsiz desak, Iso alayhissalom baxtsiz ekanda. Allohni tanlab olgan Iso alayhissalom ustidagi yaxtagidan boshqa hech narsasi yo'q edi. Agar baxtni biz dunyo matohida deydigan bo'lsak, Iso alayhissalom eng baxtsiz odam bo'lish kerak bo'lib qoladi. Payg'ambar birodarlar, eng baxtli odam bu inson. Yoki Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. U zotga podshoh payg'ambar bo'lishlik yoki faqir payg'ambar bo'lishlik ixtiyori berilganida payg'ambarimiz ikkinchisini tanlaganlar. Agar boy bo'lishlik saodatni aynan o'zi bo'lganida Rasululloh kambag'al bo'larmidilar? 2 kun qorni to'yib, oppoq yumshoq non yemaganlar Rasululloh. Qiyinchiliklar hammasini ko'targanlar Rasululloh. Faqirona hayotni ixtiyor qilganlar va faqirlarni yaxshi ko'rishlik bilan rizqlantirgin meni deb duo qilganlar. Shuning uchun bilib olaylik. Biz o'lchoq tushunchani to'g'rilab olaylik. Xudoga yoqqan joy borki, zuvolasini aytolmaysizlarmi? Qanaqa olgan zuvolasini? Xudoga yoqqan joy borki, shuning uchun zuvolasini katta olgan. Ha, Xudoga yoqqan odamni birodarlar iymonini, solih amalini, o'lchoq tushunchasini zuvolasini katta oladi. Ma'qulmi? Demak, haqiqiy saodat, biz aytayotgan haqiqiy saodat boylik, mansab, dunyo matohini ko'p bo'lishi yo oz bo'lishi bilan belgilanmaydi. Islomiy tasavvurdagi saodat, haqiqiy baxt iymon, solih amal va to'g'ri o'lchoq tushuncha. Ko'pchilik odamni saodat haqidagi tasavvuri noto'g'ri. Baxt nima deb so'rasangiz, odamlar shu dunyo matohidan nimaga yeta olmayotgan bo'lsa, shunga erishishlikni baxt deydi. Qaytarib aytaman. Baxt nima desangiz, dunyo matohidan kimga nima yetmayotgan bo'lsa, shunga yetishlikni baxt deydi. Kambag'al boylikni baxt deydi. Kasal odam sog'ligini baxt deydi. Befarzand odam farzandni baxt deydi. Uysiz odam uyini baxt deydi. Bo'ydoq odam qarab turinglar, mana dunyo matohida kimi qo'lida nima yo'q bo'lsa, dunyo matohidan shunga erishishni baxti bo'layapti. O'zi asli haqiqiy saodat oxiratda bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Fa ammal ladina shaqu fa finnar." Haqiqiy baxtsiz insonlar oxiratda jahannamda bo'ladi. "Va ammal ladina suidu fa fil janna." Haqiqiy baxtli odamlar jannatda bo'ladi. Bu oxiratdagisi. Biz dunyodagisini aytyapmiz. Dunyodagisi.
Vaqt nimada, saodat nimada? Qo'lingga katta mablag' kelib tushdi. Yangi mashina sotib olding. Yangi uy sotib olding. Uylanding. O'zingni baxtiyor his qilasanmi? His qilasan. To'g'rimi shu? To'g'ri. Buchi, bu qanaqa baxt? Birodar, bu baxt emas. Bu xursandchilik. Xursandchilik vaqtincha bo'ladi. Baxt doimiy bo'ladi. Yangi telefon oldingiz, 10 nechini. Bir hafta baxtli bo'lasiz. Keyin o'rganib qolasiz. Demak, baxt emas bu. Bu xursandchilik deyiladi. Baxt vaqtinchalik bo'lmaydi. Xursandchilik lahzadir, rozilik esa hayotdir. Xursandchilik lahzadir, baxt esa hayotdir. O'sha eng baxtiqaro odamda ham hayotda xursandchilik kunlari bo'ladi, lekin baxt deyilmaydi u. Xursandchilik deyiladi. Qarang. Bu dunyoni matohi qo'lingizga kelib tushishi bilan sizning qalbingizda paydo bo'lgan xursandchilik sizga vaqtinchalik saodat shuurini beradi. Qaytaraman. Mana shu dunyoni matohi qo'lingizga kelishi sababli paydo bo'lgan qalbingizdagi xursandchilik sizga vaqtincha saodat shuurini beradi. Lekin haqiqiy saodat vaqtincha bo'lmaydi. U doimiy bo'ladi. Mashina oldingiz. Endi baxtlisiz. Mashinangiz bor. Necha kun baxtlisiz? Bir hafta, 10 kun. Keyin ko'nikib qolasiz. Tamam. Saodat shuuri tugadimi? Tugadi. Uyingiz yo'q edi. Uyli bo'ldingiz. Endi eng baxtli kishisiz siz. Uyingiz bor. Keyinchi ko'nikib qolasiz. Tamam. Saodat shuuri tugadi. Bo'yog'idingiz. Uylandingiz. Endi eng baxtli kishisiz. Endi xotiningiz bor. Necha kun baxtlisiz? Tugadimi shu bilan vaqtingiz? Tugadimi 40 kundan keyin baxt? Ana, keyin ko'nikib qolasiz. Qaytaramiz. Demak, dunyo matohidan sizni qo'lingizga bir narsa keldi, sizni quvontirdi. Bu xursandchilik, bu saodat emas hali. Chunki xursandchilik vaqtinchalik bo'ladi, saodat doimiy bo'ladi. Tushunarlimi? Mana doim sizni xursand qiladigan narsa nima? Doim u bilan quvonib yurasiz, xursand bo'lib. Namozingiz. Ertaman turasiz, la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh deysiz, quvonasiz. Bu bundan zerikmi? Demak, mana shu baxt. Tushunarlimi? Xulosa, dunyo matohiga bog'langan quvonch vaqtinchalik saodat shuurini beradi, keyin unga ko'nikib qoladi. Dunyo matohi sababli qo'lingizga kelgan quvonch bu hali baxt degani emas. Chunki baxt, saodat doimiy bo'ladi. Chunki la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan ibodati bor, haromdan uzoq, jannat umidida yashayotgan odam baxtli, faqat tushunmaydi u. Ilmsizligidan, ko'chadagi dunyo matohi ko'zga chiroyli ko'ringanidan, mana o'lchov tushuncha pishib yetilmaganligidan o'zini baxtsiz his qilaveradi. Anonim yo'q, manonim yo'q, anonim kam, manonim kam. Apple kompaniyasini asos haqida nima bilasizlar? Dunyo matohida cho'qqiga yetgan, biznes olamida eng katta cho'qqilarni zabt qilgan Steve Jobs haqida o'qib beraman. 56 yoshida vafot etgan. Apple kompaniyasining asoschisi. O'zini zamonasidagi eng peshqadam biznesmen. O'zidan keyin 7 yoki 8 milliard dollarlik boylikni qoldirib ketdi. 56 yoshida o'tdi. Bu Steve Jobs 8 yil davomida oshqozon osti bezini raki bilan kurashdi va mana shu kasal tufayli o'lib ketdi. Bu odam odamlar uchun tijoratdagi muvaffaqiyatning ramzi. Tushunyapsizmi? U mana shu o'limi yaqin qolgan paytda to'shagida yotib aytgan so'zlari bor. Juda ham ibratlanarli. Ki siz bilan biz yeta olmaydigan pulga yetgan. Biz yeta olmaymiz, yetishimizdan yetmasimiz ko'proq. O'sha odam biz orzu qilayotgan narsani cho'qqisiga yetib turib, cho'qqiga chiqqanda bu tanlagan yo'li, bu oldiga qo'ygan maqsadi, bu o'lchov tushunchalari hech narsa emasligini e'tirof qilyapti. Biz hali yetganimiz yo'q u cho'qqiga, biz yeta olmaymiz ham u cho'qqiga. Yetgan odamning gapini eshitib turing. So'zma so'z o'qib beraman. Uning so'nggi so'zlari. Men biznes olamida muvaffaqiyatning cho'qqisiga chiqdim.
boshqalarning nazarida mening hayotim muvaffaqiyatning ramzidir. Biroq ishdan boshqa quvonchim kam edi. Oxir-oqibat boylik men o'rganib qolgan haqiqat edi xolos. Hozir to'shakda yotib, butun umrimni eslarkanman, menga yaqinlashib kelayotgan muqarrar o'lim oldida men ega bo'lgan hamma e'tibor va hamma boyliklar ma'nosiz ekanini va oliy ma'nodan mahrum ekanligini tushunyapman. Mashina haydashi uchun siz kimnidir ishga yollashingiz mumkin. Odamlarni yollab siz uchun pul topishga ishlatishingiz mumkin. Lekin hamma pulingizni sarflasangiz ham sizni o'rningizga mana shu dardni ko'taradigan odamni yollay olmaysiz. Har qanday moddiy narsalarni topib sotib olish mumkin. Ammo bir narsa borki, uni yo'qotsangiz hargiz topa olmaysiz. Hayotni. O'zingizga yaxshi muomalada bo'ling, boshqalarni hurmat qiling. Yoshimiz o'tgan sari aqlimiz to'lib borar ekan, biz 30 dollarlik soat ham, 3000 dollarlik soat ham bir xil vaqtni ko'rsatishini tushunamiz ekan. 30 dollarlik hamyon ham, 300 dollarlik hamyon ham bir xil miqdordagi pulni sig'dirishini tushunamiz ekan. Mashina 30 ming dollarlik bo'ladimi, 300 ming dollarlik bo'ladimi, masofa va yo'l bir xil bo'ladi. Yetib boradigan joyimiz ham bir xil bo'lar ekan. Uyingiz 300 kvadratlikmi, 3000 kvadratlikmi, unda bir xil yolg'iz bo'lasiz. Sizning haqiqiy ichki baxtingiz dunyoning moddiy narsalardan kelib chiqmaydi. 8 milliard dollarni qoldirib qo'ygan shunaqa katta biznesmen, cho'qqiga chiqqan odam aytayaptiki, sizni haqiqiy baxtingiz dunyoning moddiy narsalardan kelib chiqmaydi. O'shuning uchun puling bo'lsa ham baxtli bo'lmaysan ekan deyapti. Bizni o'pulda 10dan 1 ham, 100dan 1 ham yo'q. Lekin shuni orqasidan yugurib yuribmiz. Yetganlar aytayapti bo'lmas ekan baxt deb. Agar samolyotning biznes klassda uchayotgan bo'lsangiz ham, ekonom klassda uchayotgan bo'lsangiz ham, samolyot yerga qulasa bir xil tushasiz. Meni tushunyapsiz degan umiddaman. Agar do'stlaringiz bor bo'lsa, yoki siz dildan suhbat qilishingiz mumkin bo'lgan odamlaringiz bor bo'lsa, bu haqiqiy baxtdir. Steve Jobs davom etadi. Inkor etilmaydigan haqiqatlar. Bolalaringizni boy qilib tarbiyalamanglar. Ularni baxtli bo'lishi uchun tarbiya qilinglar. Shunda ular ulg'ayganlarida narsalarning qadrini bilishadi, ularning narxini emas. Ovqatni doridagi iste'mol qilinglar. Aks holda dorini ovqatdagi iste'mol qilishga to'g'ri keladi. Sizni yaxshi ko'rayotgan insonlar sizni tashlab ketishlikka 100 ta sababni ko'rib tursa ham, sizni oldingizda qolishlikka bitta sababni topishadi. Inson bo'lish bilan insoniy bo'lish orasida katta farq bor. Agar siz tez ketishni xohlasangiz, yolg'iz yuring. Agar uzoqroq qolishni xohlasangiz, do'stlaringiz bilan birga yuring. Dunyodagi eng yaxshi 6 ta tabib: quyosh nuri, dam olish, sport mashg'ulotlari, parhez, o'zingga ishonch, do'stlar. Steve Jobsning so'zi tugadi. Odamlarni orzu qilgan narsalarni hammasiga erishgan odamning oxirgi so'zlari. Haqiqatan so'zlari to'g'ri, ma'noli, ta'sirli. Ammo bitta narsa yetmayapti u nasihatda. Uni nasihatda bitta narsa yetishmayapti. Nima u? Allohga bo'lgan iymon gapirilmayapti. O'shuning uchun bu odam baxtsiz bo'ldi. Shunaqa katta boylikka, shunaqa katta obro' hurmatga erishgan odam iymonni gapirmaganligi uchun baxtsiz bo'ldi. Shuning uchun haqiqiy saodatning birinchi va asosiy muhim sababi nima? Allohga bo'lgan iymon. Undan keyin solih amal, undan keyin o'lchov tushunchani to'g'ri bo'lishligi. Bu inson o'zini tutgan yo'lida sobit turdi, hamma mashaqqatlarni ko'tardi, maqsadiga yetdi, erishdi. Ammo umrini oxiriga kelganda qarovdi, tanlagan yo'li ham, oldiga qo'ygan maqsadi ham hech narsa emasligini tushundi. Qachon tushundi? O'lim peshonasiga kelib tekkanda. Muqarrar o'lim oldida meni intilgan, topgan narsalarim hech narsa emasligini endi tushundim, deyapti. Birodar, sen bilan menga unga berilgan boylik berilmaydi, berilmasligi mumkin. Odamlarda ko'pchiligi shu dunyo matohida yugurib yerib o'lib qolyaptimi? Ularga bu boylik, unga yetgan boylik yetishdan yetmasi ko'proq. Ammo o'sha narsaga erishgan odamni umrini oxirida aytayotgan gapiga e'tibor bergan. Sen bilan menda iymon bor.
Sen bilan menda solih amal bor. Endi sen bilan menda o'lchov tushuncha to'g'ri bo'lsin. Chunki insonni saodatli qiladigan narsa dunyoda nima edi? O'lchov tushunchani to'g'ri bo'lishligi. Demak, saodat dunyo matohini ko'pligida emas. Bu masalada dinimiz bizga qanaqa ta'limotni beradi? Inson saodatli bo'lish uchun Allohning taqdiriga rozi bo'lish kerak. Hamma narsaga ega inson saodatli emas. Bor narsasiga qanoat qilgan inson saodatli. Hamma narsani qo'lga kiritgan odam baxtli emas. Bor narsasiga qanoat qilgan odam saodatli. Rozi inson kunidan, hayotidan rozi inson hargiz xarob bo'lmaydi. Dunyodagi ko'p odamlar saodatni qidiradi-yu, ammo qanoat degan sifatni unutib qo'yadi. Odamlar saodatni qidiradi-yu, ana shu saodatning asosi bo'lgan qanoat degan sifatni unutib qo'yadi. Qanoat qil, saodat topasan. Agar mana shu tushuncha bilan yashasak-chi, hammamiz saodatli bo'lamiz. Hammamiz imkoniyatimiz bor. Faqat qanoat qilaylik, rozi bo'laylik. Ali ibn Abi Talib aytganlaridek, ar-rido bil qadar yudhibul hamma wal hasan. Qadarga, taqdirga rozi bo'lishlik g'am qayg'uni ketkizadi, binobarin saodat olib keladi. Kim Allohning ato qilgan taqsimiga rozi bo'lsa, Alloh berganini keng qiladi, barakali qiladi. Kim Alloh unga ato qilgan narsaga rozi bo'lmasa, unga uni keng qilmaydi va barakali qilmaydi. Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ularning hayoti dunyodagi ma'isha tirishliklarini ham ularning o'rtasida biz taqsim qilganmiz. Norozilik taqdirni o'zgartirib qo'ymaydi. Norozilik taqdirni o'zgartirib qo'ymaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifdan toshboron bo'lib qaytganlarida rozi ekanligini aytdilar, saodatli bo'ldilar. Bilol ibn Rabohni olib chiqib azoblashganida kunidan roziligini aytdi, baxtli bo'ldi. Sen ham birodar, Allohning taqdiriga rozi bo'l, eng baxtli inson bo'lasan. Taqdiringa rozi bo'l degani hech narsa qilmasdan o'tiraver degani emas. Juda muhim joyi. Taqdiringa rozi bo'l degani hech narsa qilmasdan o'tiraver degani emas. Ha, musulmonda kambag'al bo'lgandan boy bo'lgani yaxshi. Payg'ambarimiz kambag'allikdan panoh tilaganlar. Musulmon odamni kasal bo'lgandan sog' bo'lgani yaxshi. Zaif bo'lgandan quvvatli bo'lgani yaxshi. Biz nima demoqchimiz? Taqdiringa rozi bo'l deishlik bilan. Qo'lingdan kelganicha turmushingni yaxshi tomonga o'zgartirishga harakat qil. Sog'lom bo'lishga harakat qil. Badavlat bo'lishga harakat qil. Hamma sababni qil. Undan keyin nima bo'lsa shunisiga rozi bo'l deyapmiz. Loqaytlikka, harakatsizlikka, yalqonlikka chaqirayotganimiz yo'q. Sen mehnatni zo'r qil, natijaga rozi bo'laver degani. Tushunarlimi? Odamlar kunidan rozi bo'lsa, keyin saodat topadi. Endi savol. Hamma kunidan rozimi? Yo'q. Juda ko'pchilik tinimsiz shikoyat qiladi. Mana shu shikoyat siz hayotingizdan rozi emasligingizning dalili bo'ladi. Mana shu shikoyatingiz sizni dunyoda baxtsiz qilyapti. Vaholanki rozi bo'lishlikka sabab ko'proq birodarlar, norozi bo'lishga sababdan ko'ra. Qaytaramiz. Hayotingizdan norozi bo'lishlikka sabab 4 ta bo'lsa, hayotingizdan rozi bo'lishlikka sabab 40 ta. Faqat qarashni bilmaysiz-da qaysi tomonga. Dunyo ishlarida sizdan ko'ra holi xarobroq odamga qarang. Oxirat ishida sizdan yuqoriroq bo'lgan odamga qarang. Mana sizga baxtni formulasi. Dunyo matohi, tirishchilik masalasida sizdan holi xarobroq odam bor. Unga qarang-da, kuningizga shukr qilasiz, rozi bo'lasiz, baxtli bo'lasiz. Oxirat ishlarida sizdan ko'ra ulug'roq amalga qodir bo'layotganlar bor. Ularga qarang. Bizda teskari so'p qolgan. Dunyo ishida bizdan balatga qaraymiz, o'zimizdan boyot badavlat odamlarga, oxirat ishida o'zimizdan xarob odamga qaraymiz-da, noroziligimiz bilan baxtsiz bo'lib turaveramiz. Maoshing ozmi? Ishsiz yurganlar bor. Uying tormi? Uysiz yurgan, ko'chada qolganlar bor. Bitta oyog'ing sindimi? Ikki oyog'i ishlamayotganlar bor. Arabada o'tirasam yura olmasdan, komada yotganlar bor. Qaraginda dunyoda sendan ko'ra holi xarobroq bo'lgan, dunyo matohida holi xarob bo'lganlar bor. Unga qara shukr keltirmay iloji yo'q. Ammo oxirat ishlarida o'zingdan balat bo'lgan odamga qara.
avvalan bir özümüzü ölçü düşüncemizi tüzeteylik ve ailelerimizin ölçü düşüncemizi tüzeteylik. Ballarda boy buluşu yürgetmeyelik. Çünkü boy, kembağalı buluşu takdir meselesi. Otalar özünü, farzantlarını Allah bergen günüden razı buluşu yürgetsin. Avvalan bir özü körsetsin razı ekenliğini farzantlarına. Çünkü oğul bala üçün, ey dedeler, yaş dedeler. Oğul bala üçün en birinci kumir bu onun otası. Öşü 10'ye kirgen, 8'ye kirgen oğuliz üçün en birinci kumir sizsiz. Siz özünüz hayatınızda razı ekenliğinizi körsetin ailenizde, farzantlarınızda, ayarlarınızda. Ula şu nesanı sizden yuhturadı. Şimdi tınımsız şikayet kıttırken bu ses özünüz hayatınızda. Onu beni körü vurgensin sizden. Çünkü boy buluş hemen imkaniyatı demez. Ama razı buluş hemen imkaniyatı da. Boy buluş hemen korudan kemiydi. Ama razı buluş hemen korudan imkaniyatı da. Saadetin aslı razılık. Hayat bu seni hakkın hukukunmez. Yani Allah'ın üstündeki seni hakkınmez seni yaşayın. Belki hayat Allah'ın seni bergen hadiyesidir. Bas hadiyeye razı bul. Saadetli bo'lasan. Seni dünyaya kelishliging Allah üstündeki hakkın emasdi. Allah seni dünyaya kelishga qarzi yo'q edi. Dünyaya keldingmi? Allah'ın hadiyasi bu. Hadiyani kabul qil, rozi bo'l. Hayot Allah'ın senga bergan nimasi? Hadiyasi. Hadiyani kabul qil. Hadiyani kabul qilib nima qil? Shunaqa hayot berasan endi, Parvardigor. Qara endi, onamda mana bor. Menga ham shunaqa bemasa nima qilar eding? Bilasan mı? Su koşulganda, erkek ayol su koşulganda. Adam buluşka yarayadigan 20 milyon ta toçka buladı. 20 milyon ta'dan bitti sen adam bulup kaldın. Şunu özü, şükür keltirişinge, razı buluşinge kifaya kımıydı mı? Hayat bu seni hakkınmaz. Hayat Allah'ın senge bergen hadiyası. Allah'ın hadiyasını kabul kıl, razı bul. Razı bul, saadatlıyı bulasan. İnsanın saadeti onun kalbide boladı. Keyin kalbiden taşkarısı geçikadı. Saadet taşkaradan insan işe girmeydi. İnsanın saadeti kalbide boladı. Ölçü o düşüncesi de. Şu saadeti yine taşkarı geçikadı. Taşkaradan keyin nasıl insanda saadet yıkımıydı. Razılık Allah'ın uluğ bir eşigidir. Abidlerinin rahatı, dünyadaki cenneti, kim unga şu dünyada kirmagan bo'lsa, bas onu ahiratta hiç kaçan tatı görmeydi. Allah Azze ve Celle bergen hadiyesige, Allah Teala bergen nimetige, bergen rızkige, bergen künüge, bergen takdirige razı bendelerden buluşumuz gözü tevfik versin. Çünkü bende razı bularken, şunda yine onu kalbide kanaat hatırcan buladı. Bende razı bularken, şunda yine saadet topadı. Aks holda insonning dunyosi har qancha ko'p bo'lsin, har qancha uzoq yashasin, har qancha sog' yashasin, bu uni baxtli bo'lishining asosiy sababi emas. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.